Yurtimizning barcha hududlarida bo'lgani singari jumladan Qashqadaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yo'l transport hodisalarining oldini olish va jamoat xavfsizligini ta'minlash maqsadida muntazam reyd tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Tadbirlar davomida qoidabuzarligini tan olmay turli xurmacha qiliqlar qilib, jamoatchilik e'tiborini o'ziga qaratmoqchi bo'lgan haydovchilar ham uchrab turibdi. Shu va boshqa holatlar haqida batafsil navbatdagi lavhada so'z boradi. Jari yilning o'tgan davri mobaynida Qashqadaryo viloyatida haydovchilar tomonidan 149461 ta qoidabuzarlik aniqlangan bo'lib, ularning 65359 tasini qo'pol turdagi qoidabuzarliklar tashkil etgan. Aniqroq aytganda svetoforning qizil chirog'iga bo'ysunmaslik, piyodalarga yo'l bermaslik, tezlikni me'yordan oshirish va yo'l transport hodisasiga sabab bo'luvchi xavfli manevrlarni amalga oshirganlar. Endi raqamlarni yana-yan tahlil qiladigan bo'lsak, mast holda avtomashina boshqarish bilan bog'liq holatlarning o'zi ham 1,5 mingdan ortiq ko'rsatkichga yetgan. Boshlang. Har shahar bo'lib tungi xizmatga jalb qilinganman. Ushbu avtomashina haydovchisi spirtli ichimlik ichib avtomashina boshqarib kelyapti. Maqsad ko'chadan Ma'naviyat ko'chasi kesgan chorrahada yo'l transport hodisasi sodir qiladi. Spirtli ichimlik ichish oqibatida. Ushbu haydovchining nisbatan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, ma'muriy bayonnoma tuzildi. Mast holda avtomashina boshqarib og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari kelib chiqqan holatlarga misollarni istagancha topish mumkin. Biroq shunday bo'lsa-da, kibr va manmanlik ortidan rulga o'tirayotganlarning kamaymayotgani ta'ajjubli. Yo'q, ikki xil aroqchi o'zi og'ir yakunchog'i o'sha to'y degan nima. Men bunga. Hujjatlaringiz qayerda? Uyda. Hujjat sizdan boshqaryapsizmi, aytmaganda? Yo'q, prosta men shunday do'konga chiqdim, suv olaman dedim, qaytaman dedim-da. Qashqadaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yo'l transport hodisalarining oldini olish va jamoat xavfsizligini ta'minlash maqsadida o'tkazib kelinayotgan kuchaytirilgan tungi reydlarda tegishli hujjatlarsiz avtomashina boshqarib yurgan qator haydovchilarga tegishli choralar ko'rilmoqda. Avtomashina to'xtatib tekshirilganda tegishli hujjatlarsiz avtomashina boshqarganligi aniqlandi. Ma'muriy bayonnoma tegishli tartibda rasmiylashtirib, avtomashina vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga belgilangan tartibda jo'natildi. Sokkanim yo'q. Tuhmat qilma, tushundingizmi? So'kkanim yo'q. Tushundingizmi? Asfalt qilib bersam bo'ladimi? Asfalt qilib ber. Mana video ishlab turibdi, mana shu juda yaxshi. Afsuski reydlar davomida qoidabuzarligini tan olmay tomosha ko'rsatayotgan va jamoatchilikning e'tiborini o'ziga qaratmoqchi bo'lgan haydovchilar ham uchramoqda. Transport vositasining haydovchisi svetoforni taqillovchi qizil ishorasi harakatlanib kelgani uchun to'xtatib, haydovchidan tegishli hujjatlarni tartibda so'ralib, ma'muriy bayonnomasi rasmiylashtirib, muddat o'tgan 60 kun ish kunidan o'tgan muddat o'tgan jarimasi borligi uchun transport vositasi vaqtinchalik jarimadan qo'yildi. Shuningdek, o'tkazilayotgan reydlar jarayonida o'tkir tig'li sovuq qurol bilan bog'liq 200 ga yaqin giyohvand moddalarni olib o'tish, saqlash bilan bog'liq 16 ta holat aniqlanib, 18 nafar qidiruvdagi shaxslar ushlandi. Amalga oshirilayotgan bu kabi profilaktik tadbirlar albatta yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilik hamda huquqbuzarliklarning oldini olishga qaratilgan bo'lib, turli ko'ngilsiz hodisalarni bartaraf etish asosiy maqsad qilib olingan.